El is tanulsz tűnni. Néha. A nagyatét általában beszáll, vagy ha mondjuk érdekli valamelyik játékos. Hogy nézek ki? Jó képű vagy, gazdag, elegáns. Isztambul 1997. Ali bátyám, elmehetnék ma egy kicsit korábban. Miért is? Megígértem Ashannak, hogy elviszem valahova. Genghis mondott tegnap valamit. Lehet, hogy igaza van. Tényleg komolyak a szándékaid? Tényleg. Ne higgyek, kis pajtás. Elkötelezni magunkat már ilyen fiatalon. Tény és való, hogy ez az Eishan szép, meg csinos, de ebben a korban vergődni gyerekkel, asszonyja. Ne légy bolond! Ali bátyám. Én ebben a lányba szerelmes vagyok. Látom, mindjárt elsírod magad, de most inkább ne borulj a nyakamba. Tartsd! Egy nap úgyis megőrülök, és újíthatom ezt a mocskos helyet is, a pénzt! Meglásd! Jó munkát! Szevasz, Olgun! Mi újság, mester? Meg vagyunk, fiam! Öcsi! Menj, cseréld le az olajat a kocsiban! Ha a kezem meg is áll, a lábam soha! Te meg mit röhögsz? Milyen gyere vicces? Bocs, semmi olyasmi. Még új gyerek vagy, mi? Akkor meg pláne ne röhögj a képen. Nem magán nevettem. Ne feleselj! Menj és intézd a kocsit. Gondolom, ez is a hegyről téved ide a kecskék mellől, igazam van? Ezek miatt ilyen elfuserált ez a város. Megint a vadállattal jött. Igen, csak egyszer mennél vele át a városon. Ebben még melléd is beugrálnál. Gondolom. Csak kár, hogy itt egy kicsit megkapott a fényezés. Merre? Mutasd! Oldom Dievier! Hát én nem itt! Mit csinálsz ember? Te normális vagy? Ali bátyám! Átnézzük ezt a golyós csapágyat is, mester, igen? Ha még egyszer azt látom, hogy modortalan vagy, rárakom még, hogy szálló erőt, és kiékelve mész haza innen. Megértetted, mester? Ha igen, akkor bólincsám két rövidet. Halott vagy, tudod, ugye? Kinyiratszatod a nyál, mert hogy téged itt ismernek, ugye? Engem is, apukám! Tudod, hogy mi a becenyelve? Omat Lehman Beyler. Tanışınlar, Genghis Atay. Ooo, maşhur Genghis Bey, siz ekansiz de. Nima eshitgan bo'lsangiz ham barchasi yolg'on. Hamma xursandmi? Hamma yutyaptimi? Ezel Bey bilan shu mehmonxonani ishga tushirsangiz, eng ko'p yutgansiz bo'lasiz. Ayt qo'yish mendan. Yana bir bor xush kelibsiz. Aslida o'zingiz davramizga xush kelibsiz. Bularni qanday olib kelding? Ular shu yurtdagi mehmonxonalarni boshqarib yurganlar-ku. Bilardim. Shuncha yildan beri mehmonxona boshqaraman, lekin biror marta menga salom deyishmaganida. Bundan keyin aytishadi, Jengiz. Ali masalasida javobini kutyapman. Jengiz, bundan keyin seni o'rning ular orasida. Ezel, sezib turibsanmi yo'qmi bilmayman, lekin sen bilan borsa kelmas yo'lga kirib qoldik. Qo'rqayapsanmi? Qani topchi, men kimman? Shoshma, bir ko'rib olay. Sen o'shasan. Isha. O'yinni buzmadim degan umiddaman. Boryapman.
Hammangizni o'yiningizni buzgani boryapman. Bir o'zim kelyapman. Hammangizni yirtishlatgani boryapman. Sizlar ayyorsiz. Sizlar hisob-kitoblisiz. Kutilmagan sovg'a bo'ldi bu. Qayerdan xayolingga keldi? Yangilik bo'lsin dedim. Ko'rinib turibdi. Har doimgidek latofatlisan. Kechirasizlar. Jingiz gaplashib olsak bo'ladimi? Ha. Oldin Eshan. Eshan bu yoqqa keldimi? Dunyo to'xtaydi. Uzr. Yo'q, siz ishingizdan qolmang. Men ham bir atrofni aylanaman. Ko'ramiz, yo'qligimda qanday o'zgarishlar qilibsan, Jingiz. Ali. Jingiz. Ha. Ali. To'g'ri. Ali. Sizlarda tirnoqlar, changallar, o'tkir tishlar bor. Sizlarda odamlar bor, qurollar bor. Ordan o'lim afzal. Tushunmadim. Kokteylning nomi. Siz ham ichib ko'ring. Ha. Juda o'tkir ekan. Lekin ajoyib. Yoqdimi? Qachondan beri shundan boshqa kokteyl ichmayapman. Siz birinchi martami? Ha. Lekin endi bilib oldim. Doim shundan aytaman. Birinchi marta ichganda odamni bosh aylanadi. Lekin keyin o'rganib qolgach, avvalgidek ta'sir qilmaydi. Shunaqami? Nega ichyapsiz unda? Men ichmasam, unutilib ketadi. Ba'zan esa birinchi qadahni men qo'limga olgandim. Albatta, so'nggi qadah ham meniki bo'ladi deyman. Orada biz g'ariblarni ham xushnud etasiz. Siz mehmonsiz? Men mezbon. Qara qoldingiz? Marhamat, buni ham iching unda. Menga yaxshilab qarang. Butun bar meniki. Siz nimani ichayotganingiz bilan umuman ishim yo'q. Yana bitta iltimos. Men yolg'iz keldim. Chunki menda bor narsa sizlarda yo'q. Chunki uyat tinmaydigan yagona bo'ron. Uyat eng shafqatsiz dushman. Uyat eng katta la'nat. Xo'sh, Jingiz, oxir oqibat qay to'xtamga kelding? Gaplashganimizdek, sherik. Olmoq uchun bermoq kerak ekan. Bu gapga uncha ishonmayman-u, lekin hamonki o'yin qoidasi shunday ekan, Alini jo'natish uchun biz ham bir narsalar beramiz. Alini bu yerga sherik qilmoqchimisan? Bu yerni bir yilda kasod qiladi. Hazil o'z yo'liga, lekin shunga loyiq. Rosa xursand bo'lish aniq. Siruklizni barbod qilmaylik. Nimasini aytasan? Rosa laqqa tushirdim. Chaqirdim, hozir keladi. Qurolsiz kel dedim. O'zing aytding-ku.
Mehmonlarimizni yonida hunar ko'rsatmasin deding. Hayajingiz. Bunga men ham hissa qo'shay dedim. Alina bir ikkita odam ishdan ketdi. Men ham ayrim tanishlarga qo'ng'iroq qildim. Ha, bularmi? Bo'pti. Ali kelib ko'rsin. Unda sherik, oxirgi masalada ham kelishib oldik. Bu yog'iga omad. Bosinglar! Kerak emas! Nimalar bo'lyapti? Eshan! Men qarayman. Hamma bu yoqqa kelsin! Hamma bu yoqqa kelsin! Shu yerdaman! Yoppasiga kelinglar! Voy ablah! Alibi! Sen ham sotildingmi? Chiroqlarni yoqing! Sen ham sotildingmi? Alibi aka! Alibi! Hech qanday xavf yo'q! Sizga qo'ng'iroq qilib tusha olmadim. O'zingiz ko'ring. Men yana aynib qoldim, Ali. Bu nima qilganing? Menga o'yin qildinglar. Meni sotdinglar. Qanaqa o'yin? Ol. Kassani kaliti. Seni bu yerga sherik qilmoqchi edim. Shuning uchun chaqirdim. Surpriz qilmoqchi edik. Bular. Bularmi? Sen uchun shu yerda. Tanlashing uchun hech qanaqa o'yin yo'q, Ali. Jinni bo'ldingmi? Meni xayolim sal chuvalashib ketdi. Jingiz. Ket og'ayni. Hoziroq ket. Uyinga bor. Ket. Bo'pti, men boray. Hoziroq dam olay. Hoziroq uxlay. Jingiz. Ertaga kelaman. Ertaga kelma, Ali. Bo'pti, qachon kelay? Hafta oxirida kelaymi? Hafta oxirida ham kelma. Hatto umuman kelma, Ali. Ket. Uyinga bor, ket. Hoziroq ket. Jingiz, seni shuncha sudraganim yetar. Ket. Ket. Rahmat. Tifo, sen yaxshi do'stsan. Yaxshi do'stsan. Yuruvga ketamiz. Ali. Shu yergacha ekan, Eshan. Men bu yuk bilan shu yergacha kela oldim. O'tirasanmi?
Эзель. Ulug' kun. Kelajak, Jengiz. Hammamizni kelajakimiz shu chang tuproq ichida. Shu gapimni eslab qol. Eslab qolishim shart emas, bilaman siz ham. Temuz yo'qmi? Unga ham joy ajratib qo'ygandim. Aslida bizga hech qanday aloqasi yo'q, lekin bir joyda bo'lamiz, xursand bo'ladi. Temuz endi bu ishlardan voz kechibdi. Nega? O'ziga ep ko'rmabdi. Mustafa eskichi bo'lish uchun hali erta dedi. Ezel tirik. Lekin bu safar... Hamayla. Kelasi safar. To'g'ri. Eshan bilan endi u yoqqa boramiz. Yaxshimisiz? Albatta yaxshiman. Bugun ulug' kun. Bu yerda kelajagimizga poydevor qo'yapmiz. Bugundan ortga qarash yo'q. Tabriklayman, Kenanbek. Rahmat. So'z berasizmi? So'z beraman. Bu nimasi? Kenan? Ha. Kut. Kut kelyapti. Kelyapti. Ket bu yerdan. Kenan. Tabriklayman. Tashakkur aytaman. Tabriklayman. Rahmat. Rahmat. Tabriklayman. Rahmat. Rahmat. Tabriklayman. Katta rahmat. Katta. Ket bu yerdan. U yoqda. Qo'lga oling. U yoqda. U yoqda. Ramiz og'a aytgandi, keladi degandi. U yoqda. Qo'lga olinglar. Atrofni tekshiring. Kenan nima bo'lyapti? U shu yerda edi. Ont ichaman, shu yerda edi. O'sha yerda. Unaqa emasmi? Qayerdasan? Yuring Kenanbek. Qayerda? O'sha yerda edi, xudo haqqi. Men ketyapman. Tashqariga chiqaman. Ketyapman men. Qo'ng'iroq qilsang ham olmayman. Qayoqqa ketyapti ekan deb xavotir olmaysanmi? Obbo. O'zing bilasan. Do'konga ketyapman. Mabodo ortimdan bormoqchi bo'lsang, do'konda bo'laman. Hamida xonim. Kimdir qo'ng'iroq qilsa yo'qsiz. Azad olindi. Azad olsang-chi. Ali. Nima gap, Ezel? Ali, qayerdasan? Temuz kelyapti, Azadning iziga tushgan.
خانم افندی تلفنینگیز ringlayapti. Bilaman. Yigitim qo'ng'iroq qilyapti. Jahlini chiqarish uchun olmayapman. Azad, Azad, qayerdasan? Do'kondaman dedim. Qaysi do'kon deysanmi? Bugun ancha charchabsan shekilli. Baqirma. Har doimgi. Past ko'chadagi. Yo'q, teskari tomon. Ko'chaga chiq. Ko'chaga chiq. Narsalar olyapman, Ali. Ko'chaga chiq. Qo'lingdagilarni tashla, tashla. Ko'chaga chiq, ko'chaga chiq. Nima bo'ldi? Hech gap yo'q. Hech gap yo'q, boryapman. Chiqdingmi? Chiqyapman. Azad! Ali, eshik qulf. Bo'ldi, bo'ldi, keldim. Orqaga o'giril, orqaga, ortinga qara, ortinga. U shu yerda. Azad, Azad, keldim. Ali, seni sevaman. Azad, Azad, Azad. Ali. Salom. Keldim, ablah. Keldim, keldim, ablah, keldim. Tabriklayman. Qanaqa tabrik? Yaramas, qanaqa tabrik? Ota bo'larkansan. Uni tola sochiga qo'l tekkizsang, o'ldirib tashlashini bilarmiding? Nega voz kechdi seningcha? Voz kechdimi? Bilmasmiding? Seni sevgani uchun voz kechdimi? Sendan bola ko'rishni xohlamayaptimi? Men xohlamayman. Temuz, kerakmas. Bunday qilma, Temuz. Yolvaraman, bunday qilma. Nima? Eshitolmadim. Temuz, meni o'ldir. Meni o'ldir. Meni ol, yolvaraman, unga tegma. Kerakmas, Temuz. Yo'q, kerakmas. Kerakmas. Azad. Azad! Ramiz og'a, sizga bir gapni aytishim kerak. Biz ko'p yomon ishlar qildik. Hech birini qaytarib bo'lmaydi. Lekin endi to'xtaylik. Chunki yaxshi bo'lish uchun sabab bor. Selma bilan men farzandli bo'lamiz. Selma homilador. Bilaman, his qilyapman. Qiz ko'ramiz, Ramiz og'a. Bizni qizimiz bo'ladi. Endi bizni tinch qo'ying.
Yalvarırım, kızımız için şunday kılayım. Selma xonim, mijozlar. Keyin jeng. Bugun o'zim mijozman. Ichaman. Lekin mijozlar. Keyin dedim jeng. Stolni to'ldir. To'xta. Nima deysan, nima? Nima bo'lyapti? Nima bo'lyapti? To'xtang. O'qizmang. Selma! Qo'yvor! Qo'yvor meni! Qimirlama! Bo'pti! Bo'pti, qo'yvor! Qurolsizman, qara! Bo'pti, qo'yvor! Qara! Qara, hozir boraman! Selmani qo'yvorib meni olasan, xo'pmi? Kelyapman, qara! Yo'q! Kenan! Kenan! Selma! Qo'yvor meni! Selma! Sarı kadir sizlerge selam aytdı. Selma bor yapman! Selma. Ramaz. Selma, yaxşı mısan? Ötüp gitti. Kenan! Kenan! Kenan, ko'zlaringni och! Kenan! Kenan, ko'zlaringni och! Kechir. Meni kechir. Temuz! Temuz! Temuz kerakmas. Bunday qilma, Temuz. Yolvaraman, bunday qilma. Nima? Eshitolmadim. Temuz, meni o'ldir. Meni o'ldir. Meni ol, yolvoraman, unga tegma. Kerakmas, Temuz. Yo'q, kerakmas. Kerakmas. Azad! Azad! Ramiz og'a, sizga bir gapni aytishim kerak. Biz ko'p yomon ishlar qildik. Hech birini qaytarib bo'lmaydi. Lekin endi to'xtaylik. Chunki yaxshi bo'lish uchun sabab bor. Selma bilan men farzandli bo'lamiz. Selma homilador. Bilaman, his qilyapman. Qiz ko'ramiz, Ramiz og'a. Bizni qizimiz bo'ladi. Endi bizni tinch qo'ying. Yolvoraman, qizimiz uchun shunday qiling. Kechir. Meni kechir.